Barchaga assalomu alaykum. Agrotexnika bozori kanalining hurmatli obunachilari, bugun sizlarga Lemking grupali 7 to'r korpusli pluk va Kemper Champion amaki silos apparat narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Mana mana shu yerda 7 ta 8 ta pluklarimiz bor. Hammasini narx-navolar bilan tanishtirib o'tamiz. 5 minutli video bo'ladi. Vaqtingizni ayamasanglar, xudo xolisa hammasini narx-navolar bilan tanishtirib chiqamiz. Hozir YouTube kanalimda siz mana shu video ostiga bir dona like degan tugmacha bor. Pastda o'tib like tugmachasini bosib qo'ysangiz, kanalimiz rivoji uchun katta hissa qo'shgan hisoblanasiz. Xo'sh, sizlarga hozir obzorni boshlaylik. Bu plugimiz Lemking Europal 7 hisoblanadi. Germaniyadan keltirilgan, O'zbekistonda ishlamagan, holatlari zo'r. To'r korpusli pluk, Bruzellita va undan yuqori bo'lgan ot kuchi ega traktorlarga zo'r tushadi. Osiyalar hamma joyi zo'r turibdi. Mashti yangidek pluk. Atvallari, pichoqlari, lemix, dolita va palovoy doskani oq orqadisi va prikluzhniy lemixi yangi Germaniyada qo'yilgan. Narxi esa 21 ming dollar kelishtirib beriladi. Video oxirida nomer qoldiramiz. Kemper Champion 1200 tali klass Jaguarni pasti 2 qatorlisi desa ham bo'ladi. Makki silosi nafolasi zo'r qilib o'rib beradi. Barabarli Germaniyadan keltirilgan. Buni Turetskiylari ham chiqib ketdi. Hozir bu o'sha Turetskiylarning originali hisoblanadi. Kemper Champion. Kemper Championning ham arzonchilari bor. Bu esa original hisoblanadi. Qani xush, oldiga ham, orqasiga ham taqsili bo'ladi va yon tomonidan ham mursa bo'ladi. Kardallari bor. Onasi tayyor turibdi. Balonlari, pichoqlari, pashti yangi. Ichlarini ham ko'rsataman. Bu yangi narsa pashti bu. Kemper Champion narxi 17 ming dollar kelishtirib beriladi. Manzilimiz Toshkent viloyati Yangiyo'lda. Xo'sh, navbatdagi texnikamiz Lemking Europal 7 4+1 5 korpusli pluk. Bu zavodskoy hamma joyi. Zavodskoy mana emblemalarigacha bor, kodining nomerlarigacha bor. Zavodskoy pluk bu Holland 7060 kes 2210 shunga o'xshash traktorlarga, shunga o'xshash ot kuchi traktorlarga zo'r tushadi. Narxi esa 24 ming dollar kelishtirib beriladi, xudo xolasa. Mana 4+1 Lemking Europal 7 balonlari, silindrlari, zahvat silindrlari, o'zini silindrlari. Zavodskoy pluklar hammasi. Bular ham zavodskoy, faqat yangi narsa, Germaniyada qo'yilgan bular hammasi. Lemking Europal 7 to'r korpusli pluk. Ko'ringlar. Klass Arion 630, Nepoland 670. Vito, Lobo, shunga o'xshagan traktorlarga zo'r tushadi. Safe Ferguson, John Deere, hamma traktorlarga zo'r tushadi. Pasti yangi pluk. Narxi esa 17 ming dollar kelishtirib beriladi. Manzil esa Toshkent viloyati Yangiyo'lda, kelib xohlasa kelsanglar kelishtirib beramiz. Navbatdagi pulugimiz Lemking Europal 5 hisoblanadi. Bu texnikamiz 670 shunga o'xshagan 630 klasslarga zo'r tushadi. Shunga o'xshagan ot kuchiga ega bo'lgan traktorlarga zo'r tushadi. 3+1 Lemking Europal 5. Lemking Europal 5, Lemking Europal 7 chuqurligi, zahvati hammasi bir xil bo'ladi. Bitta ramada 1 santimetr rol o'ynaydi. Hamma joyi zavodskoy original pluglar. Narxi esa 17 ming dollar kelishtirib beriladi, aka. Navbatdagi plugimiz Lemking Europal 7 hisoblanadi. Bu 5, bu 7. Bir xil zahvat chuqurligi, hammasi bir xil oladi. Faqat 1 santimetr ramada. Qalinligi bu tomonlama, qalin bu ingichkaroq bo'ladi. Bu plugimiz xullas narxiga keladigan bo'lsak 21 ming dollar kelishtirib beriladi.
zavodskiy holatlari yangidek, состояние ideal. Ko'rsanglar bo'ladi. Silindrlari hamma joyi. Bu yerdagi hamma pluglar atkas qiladigan pluglar emas, chunki Germaniya tomonida o'zimiz tekshirib olamiz. Lim malol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Bu lim Kingrupal 5. Bu ham 150 ta 140 ta o'tkuchi traktorlarga zo'r tushadi. Undan yuqorisiga ham tushuradi. Holatlari zo'r, narxi 22 ming dollar kelishtirib beriladi, o'kalar. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Kelib telefon qilsanglar, manzillarni, lokatsiyalarni tashib beramiz. Holatlari zo'r. Navbatdagi plugimiz Case 210-255. Shunga o'xshagan katta traktorlarga Lemke Europal 8 plugi, 4+1 5 korpusli plug. Holati vashi ideal. Zahvat silindrlari, o'zini silindrlari, palovoy doska yangi. Balonlari mana sudratmoqchilar ham bo'ladi, olasizlar ko'tarib olasizlar ham bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, 25 ming dollar kelishtirib beriladi. 4+1 5 korpusli plug. Ko'ringlar. Olasizlar prikpulujni ham taqib beramiz. I zapas prikpulujniga ham bor o'zida. Silindrlari kelib, xarid qilsanglar bo'ladi, kelishtirib beramiz. Variant leasing, kredit unaqa narsalar yo'q. Bizda halol savdo, naqd sotamiz, kelishtirib beramiz. Do'stlar, video yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmanglar. Xohlasa ertaga sizlarga Class Markant presaparatlarini sizlarga batafsil ko'rsatib o'tamiz. Hammaga rahmat.